Men ancha vaqtlardan beri kutayotgan Azimat kitobi nihoyat keldi. Ushbu kitobni ko'rmasdan, o'qimasdan ilk sahifalarini o'zidayoq muhabbatim ortdi. Mening muhabbatim ortishiga sabab bo'lgan aynan mana shu sahifalardir. Doktor Zakir Usmoniy darsga ba'zan kimdir yelkasida olib borib qo'yar, ba'zida esa o'z qo'li bilan yerga sudralib borardi. U ilm yo'lida dangasalik qiladiganlarga qarshi hujjat bo'ldi. Bu borada hech kimga uzr qoldirmadi. Qulonning qulog'i eshitmasdi, ammo qorilarga dars berar va ularning lablariga qarab xato kamchiliklarni aytib turardi. Shayx Salomi Azomiy talabalik paytida Nabiy sollallohu alayhi vasallamni har hafta, keyinchalik esa har kuni tushida ko'rgan. Shayxa Zaynab Abdulhodiy kechasi tahajjudda turib Alloh bilan go'yo uni ko'rib turgandek gaplashar, duo qilib biror narsa so'rasa tezda ijobat bo'lardi. Qoriya Rizo Sarxon aytadi: Alloh taolo mening ko'zim nurini olib, undan afzalroq ne'mat berdi. Qalb ko'zimni ochdi. Qur'onning qalbimning bahori qilib berdi. Alhamdulillah deb yozib qoldirgan. Bu kitobda meni juda ham hayratlantirgani va butun badanimni titroq bilan qamrab olgani, Azimat sohiblarining aksariyati nuqsonli edi. Alloh taolo ularning ba'zilarini ko'zlarini ko'r va ba'zilarini quloqlarini kar va ba'zilarini saqov qilib yaratgan edi. Ushbu insonlar ilm yo'lida davosi yo'q dardi bo'lsa ham hech qanday uzursiz ilm olish imkoni bor ekanligini isbotladi. Bundan xulosa shuki, men shuni anglab yetdimki, aslida Azimat sohiblari nuqsonli emas, men nuqsonli ekanligimni bildim. Qalb ko'zlarim ko'r, tafakkurim kar va niyatlarim, amallarim, harakatlarim soqov ekanligini bildim.